What's up, do'stlar, bugun men yangi youtuberman. O'shaning uchun bu meni bazam, men qurgan edim. Nimani tanlasam ekan? Eng zo'r youtuberni tanlayman. Men yaxshi ko'radiganim bor. Mana. Nigfax degan narsani yaxshi ko'raman. Kechki fax. Mana o'zi. Mana o'zim ba'zan men oldin bu videoni qo'ymabman-ku, qo'ymavdim, esimdan chiqib qolibdi. Olmayapti u videoni, kamroq yarim minutli videolarni olyapti. Hozircha agar ko'rsangiz, men bazani tanishtirib chiqsam bo'ladi, obunachilar. Xohlasanglar, tanishtirib chiqaman. Kompyuterim yangilansa bo'ladi. Ketdi, obunachilar, sizlar uchun uchinchi xonadonni ko'rsataman. Hali qurilmagan edi, uni tuzatishga ulgurmaganman. Hozircha bu yer qolgan. Agar mana shu yerni bitirib olsam, mana shu bitta qolgan. Yo'q, ikkita qolganda bu xonada, obunachilar, agar ko'rsangiz, bu yer qimmat ekan. Ololmadim bu yerni, lekin bu yerni qarasanglar, odam nima bu? To'lib turibdi. Hozircha yuribmiz. Birinchi marta bu yerga kelganman. Bu o'yinni birinchi marta o'ynayapman. Hozircha qurishga ulgurmaganman. Va yetmay qolganda shu joyida pulim yetmay yotgandi, shuni qurishga ulgurmaganman. Ba'zan qursam, keyin sizlarni men videoga olishim mumkin. Agar yo'q, hali ololmayman-u, bilmayman qanaqa qilib olishni, lekin hozircha boshlayotgandim. Agar rebirth qilsam, ba'zan zo'r qilib qura olaman. Obunachilar, agar bilsanglar, men shu yerni qursam, omadim keladi, men omadli bo'laman. Keyin 15 minutlik qilib olaman, lekin bunaqa ja ko'p emas. Hozircha video boshlanyapti. Hozircha videoni boshlasak, hozir boshlanadi. Mana shu yerda yuramiz, obunachilar. Agar obuna bo'lib qo'ysanglar, knopka yana obuna kerak. Men obunachilarni yig'yapman. O'shaning uchun men youtuber bo'lgim kelyapti. Yaxshiroq sizlar uchun men kompyuterda ham o'ynab beraman. Keyin agar obunachim ko'p bo'lsa, sizlar uchun o'ynab beraman. Hozircha kompyuterim yo'q, telefonda o'ynayapman. Kompyuterda o'ynash esa menga taqiqlanishgan. Hozircha men 3 xonadonga chiqamanda. Yo'q, 4 xonadonga demoqchi edim. Shu joyida mana shu yerni quramiz. Mana shunaqa qilib quriladi. Bu o'yin nomi shuda. Nomini lekin aytolmayman, sizlar topa olasizlar, obunachilar. Shu yerdan keyin biz ko'paysak, men ko'paysam shunda keyin men zo'r narsaga erishgim kelyapti. Faqat u zo'rda. Obunachilar, sizlar ko'p obuna bosib, obuna knopkasini bosib qo'ysanglar, agar tushunmasanglar, men o'zim o'rgatishim mumkin. Tushunmasanglar ham obuna bo'lib qo'yishni ham o'rgatib qo'yishim mumkin sizlarga. Agar bilmasanglar. Hozircha boshlayapmiz. Kim ko'p obuna bo'lmasa, o'sha gey deb nom aytaman. Qaysi biringlar obuna bo'lmasanglar, gey bo'lasizlar. Qani 1, 2, 3 o'yin boshlandi. Hozir tez-tez obuna bo'lib qo'yinglar va kanalga hammasini bosib qo'yinglar. Kolokonchikni ham qo'shib. Hozircha boshlayapmiz. Qachon obunachilarimiz ko'paysa, men o'zimni kompyuterim bo'ladi. Keyin uyimizni remont qila olaman. O'zimni uyimni. Hozircha qurayotgandim mana shu yerlarimni, uyimni bu yerda. Kompyuterimni yangi qilmoqchi edim, lekin o'xshamayapti. Kompyuterni yangi qilishga ulgurmayapman. Obunachilar, sizlar uchun hammasi omad keladi. Shuni menga yordam bersanglar yaxshi edi. To'rtinchi xonadonga chiqyotgandim, esimdan chiqib qoldi. Shuncha pulim nimaga ketdi o'zi? Hozircha pullarimiz to'lib turibdi, ko'pgina. Undan keyin esa boshlaymiz. Hozir haqiqiy uyga aylantiramiz. Hozircha 5 minut bo'libdi, undan keyin 7 minut chiqazaman. Shu o'yinni xohlasanglar ikkinchi qismini chiqazaman. Chatga yozsanglar, yozinglardi. Men keyin ikkinchi qismini chiqazaman. Shu o'yinni yoqayotgan bo'lsa hammangizga. Rozimisizlar ish qilib chatga yozinglar. Men bo'lmasam aytmayman, bo'lmasam chiqazmayman ikkinchi qismini. Men yangi youtuber bo'lganman, o'zi men yangi kelganman. Oldin Golden Hacker deb nom qo'ygandim. Keyin 12 kundan keyin esa yana o'sha ismimni qaytaman. Qaytarib oltin Golden Hacker qilib qo'yaman. Bu yerda o'zbeklar gapirsa bo'ladi, xohlasanglar. Agar kim obuna bo'lib qo'ymasa bo'ldi. Buni ikkinchi qismini chiqaza olmayman. Minecraftni ham chiqazmayman hech qaysi birini. Agar obuna bo'lib qo'ysanglar, men hammasini chiqazaman. Roblox, Minecraft. Xohlasanglar yana futbol haqida chiqaza olaman. Futbol o'yini haqida chiqaza olaman. Oho. Obunachilar yetib keldi. Mana shu joyga hozir ochsam, mana shu yerdan kompyuterimni yangilay olaman. Yangilash. Kompyuter yangilasam menga yoqadi. Men kompyuterim yangilashi. O'ylab ko'ringlarchi obunachilar, qaniydi meni yangi kompyuterim bo'lishini xohlasizlarmi? Menda ham shunaqa chiroyli. Menda bunaqa kompyuterlar yo'q. Rostdan lekin aldamayapman. Men aldoqchi emasman. Men aldamasdan o'g'il bolalarga o'xshab gapiraman. Faqat meni mana shunaqa kompyuterim bo'lganda rozi edim. Obunachilar, qaniydi mana shuni 15 minut qilib olib berardimda, sizlar hammangizlar ko'rardinglar. Hozircha 14 minut olamanda, keyin boshlab ko'raverasizlar. Men youtuberman deydi. Men youtuberman deb qo'yadi-yu obunachilar, bilasizlar. Televizorimni nima? O, kola. Ana ko'rdinglarmi? Boba kola. Hozircha ichyapman. Ichmadimmi? Hozir ichimlik ichmay turaman. Agar obunachilar ko'paysalar, men haqiqiy Minecraft haqida gapiraman. Hardcore'da o'ynab ko'raman. Obunachilar shuni ko'rsanglar, mana shu yerda boshlaymiz video. Men video olaman deb qo'yadi-yu obunachilar. Qancha qimmat bular. Pulim qanchaga to'libdi? Voy, bu ishib ketibdi. Aytmaysizlarmi? Chin so'zimda. Rostdan. Hozircha boshlayapman. Keyin mana shu yerni qursak, keyin bu yerni quramiz. Shu mashinani ovozlarini deb yoqmayapti. Shuni birinchi qismi aytsam. Bu o'yinni birinchi qismi, keyin ikkinchi qism, uchinchi qismgacha chiqazaman. Undan keyin 4-5 chiqaraveraman. Buni ko'p chiqazaman, xohlasanglar. Kommentariyaga yozib qo'yasizlarda. Birinchi qism, ikki yo'q. Obuna bo'lib, keyin aytasizlar, ikkinchi qismni chiqazing deb aytinglar menga. Chiqazaman shu ikkinchi qismini. Hozircha 3 million 67 bo'pti obunachim. Yaxshi, hozir ketyapti. 10 minut bo'pti. Videomiz ketyapti hozircha. Qaniydi sizlar bilan yana ko'risha olsam. Obunachilar, menga obuna bo'lib qo'yinglarda hammangiz. Hamma kerak menga. Yangi YouTubermanda, bu yangi kelganman. Keyin Minecraft haqida ola olaman. O'zim skinim bilan skinimni ham yangilab ko'rsataman, yangilashini ko'rsataman. Yangi qilayotgan paytimni ko'rsataman-da, keyin o'ynashimni ko'rsataman. Lozimliklar ish qilib, agar shunaqa xohlasanglar, kommentariyaga yozib qoldiringlar. Chat o'zbeklar bormi deyapti bu hozir. Hozircha video yaxshi ketdi. Shuni oldik-da, 4-qavatga chiqamiz-da. Sekingina kirishalik qilamiz. Hozircha yetmasa maminga eshityapman. Hammaga do'stlar, zo'r ketyapti video ham. Aytsanlar zo'r ketsa hammangizga yoqsa shuni ikkinchi qism, uchinchi qismni o'tkazib yubormaysizlar. Obuna bo'lib kanalga kommentariya yozib qoldiringlar. Hozircha bu nima qilyapti? Voy iflos sotqinligini qaraydi. Meni urib ketganiga meni jahlim chiqdi. Hozircha video davom ketayotgan bo'lsa, unda 13 minut ola olaman. Yo'q, 14 minut. 4-xonadonga chiqamiz va hammasini boshlaymiz. Qaranglar, 1 2 3. Va yana pastga tushamiz, ketdi boshlaymiz. Hamma yoqni qarab chiqish kerak. Voy jinniligim qarang. Sal jinniram qopmi? Haydolmadim ozgina. Hozircha video ketyapti. Shu xabarlar kelaveradi menga. Yoqmas. Hozircha video yaxshi ketyapti. Hozircha bundoq boramiz obunachilar. Shundoq qilsak, buni 3-xonadongacha qo'yib tashlayman. Obunachilar shu joyida video to'xtalmaydi. Shu qismni o'tkazib yubormang. Va hammaga xayr do'stlar va keyingi safar ko'rishamiz. Bo'pti, hammaga xayr.